Assalomu alaykum. Bizni Instagram, Telegram, YouTube orqali kuzatib boruvchi obunachilar. Bugungi xontaxtalarimiz 70 ga 1.10. Puli 180 ming. Mana monimiz domlarga bo'ladi, balkonga. 60 ga 1.15. 180 ming. 80 ga 1.20, 200 ming. Monimiz mana MDFli, polirovkali, salafansiz 90 ga 1.40. Puli 300 ming. Mana katta xonalarimiz. Mollarimiz 80 mingdan kichkinalarimiz. 1 ga 1,5 metr 300 ming. Mana katta xonalarimiz 1.20 ga 2 metr. Puli 400 ming. 90 ga 1.30. Puli 220 ming bularimiz mana. Yengil, ro'zg'orbop, oilabop, cho'ntakbop. Dastavkalarimiz bor, pullik. Uylarga moslab ham qilib beramiz.